Assalamu alaikum aziz dostlar, assalamu alaikum chiqarlar. Barchalaringizga sog'lik salomat tilayman. Qayerda bo'lsangiz ham Allohning panohidaman. Albatta, har-har javob keldi. 19-chi o'yinimizda 388 ta biletimiz qatnaydi. Shu turishidan qadam bilatak 500 rubl levasiga 150 ta prizning egasi bo'lganingizdan rapsiyani qo'yganmiz. 4000 dollar da ekta mashinadan boshqa yana bo'lib qo'yganmiz. Xo'sh, qaysi biletimiz 1890 dana shans juda katta jigarlar. Albatta, yaqinda bir kun, ikki kunning ichida finalimiz. Hammangizga dushu omad tilayman. 500 rubl ekranga taylab, o'yinga qatnashda davom etingizlar. Kartaga xurshet deb chiqadi. Sheroy Alloh hamma tomon omad izlayotman ham. Sesada 88 dona degan bilet mondagi. Narx bilet 500 so'm. Karta banomi xurshet Sheroy Alloh. Hamma tomon omad izlayotman ham. Mana dutta avtomobil Mercedes sechka, abiyomni yaktash avtomatika, yaktash mexanika. Kurom dutta avtomobil 500 dollar, 100 dollar, 500 dollar. Yaq qiyomat konvertoy puli. Aksiyani mondagi 4000 dollar taqsim qardam mondagi. Sheroy Alloh hamma tomon omad izlayot. Aytay dil burt qo'ymoq ham sherlar. Bittadan ba'zi yuqori like shunlik qilmay 500 rublga bilet olib o'yinga qatnashib ketsangiz juda ham xursand qolardim. Har param javob ketdi. Har joyatdi. Ertalimi qaramasan shunday sonkan chiqaryapsiz. Hammangizga omad tilayman jigarlar. Bittadan like bosib qo'llab-quvvatlab tursangiz juda ham xursand qolardim. Albatta o'yinimizda juda shans katta jigarlar. Bitta bilet oling 500 rubl evaziga utib olsangiz hay bir yangi yilga bir podarka bo'ladi axir. Qardishi omad tilayman. Faqat qo'llab-quvvatlab turib like'larni bossangizlar juda ham xursand qolardim. Hamisha men sizlar bilan jigarlar. Albatta mashinalarning obzorlarini qo'ymaysizmi? Obzorlarni qo'yib yuboring. Tojik uzbek laqay jigaro hamma saday yakun prizyovon brat turkmaniston tojik uzbek bapesh moshin chavu katesh salon kolxoz obod salu lelinobod katlon junam zuray jangi botu kuray samon porobotu kukara kuku kuku mercedesu opel segere tu pepel optimavu bmw toyota i server jigaro jigaro kori shumo jigaro taskiri kunen faqat kanalizamon proro jigaro jigaro kori shumo jigaro taskiri kunen faqat kanalizamon proro